Assalomu alaykum, dunyodoshlar. Bugun 11 fevral, haftani chorshanba kuni, 2026-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari bu bozor ertalab 6 da boshlanib, kunduzi 11 gacha bo'lyapti. Endi bular narxi bilan tanishamiz. Nechi pul ekan narxi? 15 ming so'm, 5 yosh, 3 yosh. 3 yosh, 5 yosh razmeri ekan, narxi 15 ming so'mdan ekan. Materiali mramirdan. Donagami narxi yo pachkagami? Pachkaga. Donaga nechi pul? Donaga 16 ming so'mdan ekan. Sizni tovarlaringiz faqat shu ko'ylakchalardanmi? Xo'p, telefon nomeringiz bormi? 97 97lik 818 818 78 77. 78 77 ga telefon qilasizlar mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa. Xo'p. Donaga, pachkaga sotaverasiz. Shunaqa.